Assalomu alaykum. Ishonch gazetasi va saytidan jurnalist Feruza Rahimovaman. Oldiniga Xitoyning Leap Motors avtomobillari O'zbekistonda texnik talablarga javob bermasligi aytildi. Keyin esa kompaniya mutaxassislari ishtirokida qayta sinovlardan keyin ularning sotuviga yana ruxsat berildi. Dastlabki da'vo nimaga asoslangan edi va u nega oxirigacha himoya qilinmadi? Ikkinchi savolim, xorijdan keltirilgan avtomobillarni texnik sinovdan o'tkazish jarayonida navbatlar juda uzunligi aytilmoqda. Bu ko'plab noroziliklarga ham sabab bo'layotgan ekan. Ahvolni o'zgartirish uchun amalda qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Leap Motors avtomobilini sinov laboratoriya tomonidan elektromoslashuvchanlik ko'rsatkichi bor. Yuqori bo'lganligi sababli Leap Motors avtomobiliga vaqtinchalik taqiq qo'yilgan. Ya'ni sertifikatlashtirish jarayoni taqiq qo'yilgan. Bu importiga taqiq qo'yilmagan, sertifikatlashtirish jarayoni vaqtinchalik taqiq qo'yilgan. Ya'ni bunga mutaxassislar kelib, o'z fikrini bildirib, bu mashina qayerdan kelgan, qanaqa holatda bunaqa bo'lib aniqlik kiritishgacha bo'lgan jarayon vaqtinchalik to'xtatilgan. Bu bo'yicha mana ijtimoiy tarmoqlarda ham e'lon qilindi. Ekspertlar keldi, Xitoy davlatining o'sha mutaxassislari, ishlab chiqaruvchilarni bu bo'yicha aniq bir kelishuvga erishildi hamda bu mashinani o'sha mashinada qayerdan bunaqa holat kelib chiqqani bo'yicha aniqlik kiritilib, qo'shimcha axborot berildi. Ikkinchi savolingizga to'g'ri keladigan bo'lsak, bu jarayonga bizga qo'shimcha sizga alohida bir anaqa berganimiz ma'qulroq bo'ladi, kelishib turib. Oxirgi yillarda lift bilan bog'liq baxtsiz hodisalar juda ham ko'payib ketdi. Bu yerda bitta ma'lumotga ko'zim tushdi. Lift ishlab chiqaruvchilarning 11 tasida sertifikat esa amalda yo'q deb topilganligi berilgan ekan. Bu o'zimizdagi ishlab chiqaruvchilarmi yoki xorijdan kelayotgan liftlarga tegishli ma'lumotmi? Inson hayoti uchun xavfli bo'lgan mahsulotlar, lift, armatura, shunga o'xshagan mahsulotlar xavfi yuqori mahsulotlar hisobiga turkumga kiruvchi mahsulot hisoblanadi. Bular biz nazorat tariqasida ishlab chiqarishga, import qilishga nazorat ostida beriladi. Ya'ni bu siz aytgan statistikani bilmayman qanaqa nomada oldingiz. Biz asosiy hozirda ishlab chiqaruvchi va import qiluvchi lift mahsulotlarini to'liq sinovdan o'tkazilganligi hamda belgilangan talablarga javob berganligi bo'yicha biz tahlil o'tkazamiz. Ya'ni qanday? Lift o'rnatildi, o'rnatilgandan keyin bo'ldi, shu o'rnatildi, bas. Unga talab bor. Ya'ni ichi svet o'chib qolsa, elektr toki o'chib qoldi, liftni keyingi etajga olib chiqib qo'yadigan ayrda tizimi borligi hamda kamera bilan o'rnatilganligi, undan tashqari dispetcherga to'g'ridan-to'g'ri ulanishi. Liftda har xil vaziyatlar bo'lyapti, ijtimoiy tarmoqlarda ko'ryapmiz, tushib ketgan, boshqa holatlar bo'lyapti. Mana o'shalarni oldini olish maqsadida tizimni o'zimiz nazoratga olganmiz. Liftni o'rnatib, oldin shunaqa bo'lgan, liftni o'rnatib bo'ldi, lift bor, yo'q. Uni qabul qilish jarayonlari bo'lmagan. Shuning uchun biz inspeksiya tomonidan nazoratga olindi. Nazoratga olingandan keyin bunaqa baxtsiz hodisani hali ko'rmadik. Ko'rmaymiz zamonimizda. Ko'rmadik. Qulaylik yaratildi. Men o'zimdan oladigan bo'lsam, o'zim uyimda liftim bor, 8-da ishlaymiz. Liftni dispetch bilan bog'lanish imkoniyatimiz bor. Yosh bola bo'ladimi, boshqa holat bo'ladimi yoki ventilatsiya tizimi ishlamay qoladimi, dispetcherga bog'lanib turib shu shikoyatimiz aytish imkoniyatimiz bor. Shuning uchun biz nazoratga olganmiz.